Issiq ob-havo tufayli Ispaniyaning Duero daryosi qurib bormoqda. Bu yerda umuman yog'ingarchilik kuzatilmayapti. Buning oqibatida Duero daryosining qariyb 60% qurib ketgan. Bu esa tabiiyki qishloq xo'jaligiga ham ta'sir qilmoqda. Fermerlar ekinlar suvsizlik sabab nobud bo'layotganidan xavotirda. Chorvadorlar ham bu ketishda og'ir ahvolda qoladi. Shu paytgacha biron marta ham Duero daryosining bu qadar qurib ketishini ko'rmagan edim. Hukumat daryoda suv sathi keskin kamayishiga e'tibor qaratishi kerak. Agar daryo butkul qurib qolsa, aholining holi ne kechadi? Xuddi shunday holatni Portugaliyada ham kuzatish mumkin. Duero daryosi Portugaliya hududidan ham oqib o'tgan. Bu yerda ushbu daryo Douro deb ataladi. Kuzatuvchilarning so'zlariga ko'ra, mazkur hududlarda bunday yirik ko'lamdagi qurg'oqchilik 90 yil oldin kuzatilgan. Daryoda suv sathining ko'tarilishi uchun esa kuchli yog'ingarchilik bo'lishi kerak. Ammo sinoptiklar bu yerda hali beri harorat pasaymasligini bildirmoqda. Andy Sellers 17 yoshida ko'rish qobiliyatidan mahrum bo'lgan. Ammo u tushkunlikka tushmay, to'laqonli turmush tarzini kechirishga intildi va buning uddasidan chiqdi ham. Endi golf sport turi bilan astoydil shug'ullanib, bu yo'nalishda katta yutuqlarga erishmoqda. Hozir u Avstraliyada o'tkazilayotgan ko'zi ojizlar uchun mo'ljallangan golf o'yinlarida qatnashyapti. Bunda ularga yo'nalishni tushuntirib beruvchi mutaxassislar yordam berishadi. Ko'zim ojiz bo'lgandan so'ng Goldie laqabli kuchuk mening doimiy hamrohimga aylandi. Hozir usiz qayergadir borishni tasavvur ham qila olmayman. U hattoki golf musobaqalarida ham yonimda turadi. Yutuqlarimdan xursand bo'ladi. Agar men o'yin chog'ida golf to'pini belgilangan marraga uloqtira olsam, jonivor bir marta vovullab meni tabriklaydi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, ko'zi ojizlar uchun mo'ljallangan golf o'yinlari ilk bora 30 yil muqaddam o'tkazilgan edi. Ayni paytda bu turdagi o'yinlar 16 ta mamlakatda tashkil etiladi. Ko'rish imkoniyatidan mahrum bo'lgan insonlar orasida golf o'ynashga bo'lgan qiziqish tobora ortib bormoqda. Good shot. Daniyadagi maktablardan birida o'quvchilarga smartfonlardan foydalanishni butkul taqiqlash choralari sinovdan o'tkazilmoqda. Unga ko'ra, maktab binosida yaqin 6 oy ichida smartfondan foydalanish to'liq man etiladi. Maktab ma'muriyati o'quvchilar dars va tanaffus vaqtida mobil telefonlarini o'ynayvermay, e'tiborini darsga va sinfdoshlariga qaratishiga umid qilmoqda. Menimcha bu juda yaxshi, chunki hamma bolalar tanaffusda smartfon o'ynar edi. Endi do'stlarimiz bilan stol tennisi va boshqa o'yinlarni tanaffusda o'ynab, ancha tetiklashyapmiz. Shu paytgacha Daniya maktablarida bu borada ma'lum cheklovlar bor edi xolos. Ammo Grundsvik Svej maktabida ilk bora smartfonlardan foydalanishni to'liq taqiqlash qoidasi kuchga kirdi. Ilgari tanaffusda ham maktabimiz jimjit, hamma o'quvchilar telefonidan boshini ko'tarmas edi. Telefon taqiqlanganidan so'ng ular yana o'ynayapti. Sinfdoshlari bilan muloqot qilyapti. Xullas, bolalar yana jonlanmoqda. Smartfon va telefonlardan maktab hududida foydalanishni cheklash to'g'risidagi yangi qoida ota-onalarga ham ma'qul kelmoqda. Bola tanaffus paytida qancha ko'p harakat qilsa, u navbatdagi darsni shuncha yaxshi o'zlashtirishi mumkin. O'quvchilarning so'nggi paytlarda smartfon yoki telefonlariga mukkadan ketib qolishlari bizni xavotirga solayotgan edi. Bu cheklov ularni yana tabiiy muloqotga qaytarish maqsadida amalga oshirildi. Yuqori sinf o'quvchilari smartfonsiz qiynalayotganliklarini ta'kidlamoqda. Ochig'ini aytsam, biroz qiyin bo'lyapti. Bu cheklov yo'q qilinsa yaxshi bo'lardi. Smartfonlar o'quvchilarni real hayotdan uzoqlashtirib yubormoqda. Buni ko'ra bila turib, indamay turish dushmanning ishi. Maktabda smartfonlarga hojat yo'q. Bola bilim olib, do'stlari bilan o'ynashi kerak. Maktab ma'muriyati o'quvchilar smartfonsiz ham baxtli yashash mumkinligini anglashlari kerak degan fikrni ilgari surmoqda. Toyning Zili avtomobil kompaniyasi 2019 yili birinchi uchar avtomobillarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni rejalashtirmoqda.
uchta ochoq Massachusetsdagi Terrafugia korxonasida yaratiladi. Ushbu avtokonsern yaqinda Xitoyning Zili kompaniyasi tomonidan sotib olingan. Zili kompaniyasi bosh direktori Li Shufuning so'zlariga ko'ra, uchar avtomobil yo'llardagi tirbandliklarni oldini olishga zamin yaratadi. Uchar mashinaning ilk namunasi Terrafugia kompaniyasi tomonidan 2012 yili ishlab chiqarilgandi. O'shanda ushbu avtomobil narxi 279 ming dollar qiymatida belgilangan. Endi kompaniya Zili ixtiyoriga o'tdi. Yangi korporatsiya rahbariyati kelgusida bu yerda navbatdagi mukammal loyihalar va ko'plab ish o'rinlari yaratilishini ma'lum qildi. Yo'lbars tishini qanday davolash mumkin? Har qalay gap og'irligi 130 kg bo'lgan Sumatra yo'lbarsi haqida ketmoqda. Daniyaning Alborg shahri hayvonot bog'ida yirtqich tishini operatsiya qilish uchun 2 soat vaqt sarflandi. Aytish joiz, Daniyadagi hayvonot bog'larida jonivorlar bilan ana shunday kichik operatsiyalarni amalga oshirish odatiy holga aylangan. Veterinar dentist Ellen Kartigardning ta'kidlashicha, ilgari undan yordam so'rab, bir yilda bir marta murojaat qilingan bo'lsa, hozirda deyarli har oy ikkitadan ana shunday yordam so'ralgan murojaatlar olinmoqda. Amerikalik Sem Nyuaskin qushlarni parvarishlashga kollejda o'qib yurgan kezlari qiziqib qolgan edi. U mana bir necha yildirki shu sohada izlanmoqda. Sem g'oyalari asosida qurilgan antiqa uychalarga turli tuman qushlar uchib keldi. Buni Semning o'zi kutmagan edi. U bo'sh vaqtida bog'ga uchib kelgan qushlarni tomosha qilishni yoqtiradi. Lavhamiz qahramoni har bir turdagi qush uchun uning turmush tarziga mos uychalar qurgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, bu yerga kelgan qushlar uchadan ketishni xohlamaydi. Sem bir oyda bog'dagi bu qushlar uchun o'rtacha 100 dollar qiymatida yeguliklar sotib oladi. Buning uchun u yovvoyi jonivorlar do'koniga murojaat qiladi. Michael Zayger 26 yildan buyon ana shu biznesni yuritadi. Michael shu yillar davomida o'z do'konini kengaytirgan ham. Uning ta'kidlashicha, ayni paytda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'rtacha 53 million kishi qushlarni parvarishlash, ularga qulay sharoit yaratish kabi hobbiga ega. Kelgusida bunday antiqa uychalarni Amerikaning turli shtatlaridagi bog'larga o'rnatish ham rejalashtirilgan.